Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz o'zi Qishloq arabxonaga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Rajab oy amakimizni 62 yoshlar bilan tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa, turmush o'rtoqlari inobat xonamizga ham ajoyib gullarimiz bor. Bu yerda qo'shaloq bayram Rajab oy amakimning nabiralari Amina oyning 1 yoshlari bilan tabriklaymiz. Barcha sovg'alar Istamtosh opamiz nomlaridan Rajab oy amakimizni jiyanlari bo'lmiş Amina oyni ammajonisini nomlaridan Izroildan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Men hurmat va ehtirom bilan mana shu badiiy sahnamizga, badiiy maydonimizga Rajab oy amakimizni taklif qiladim. Tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlar bilan bir tabriklab ketsak, albatta farzandlarimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Rajab oy amaki, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun sizga bir-biridan ajoyib sovg'a salomga davom keldik. Rajab oy amaki, bundan 2 yil oldin sizni tabriklagandik. 1 yil oldin. 1 yil oldin. Hammaning yoshi katta bo'lsa, Rajab oy amaki ancha yoshlanib turadi. Ancha o'zgarib yoshlanganday tuyulasiz menga. Rajab oy amaki, nima deb o'ylaysiz? Kimni nomidan sovg'a olib keldik bu gal? Bitta bildirma so'rasanglar bilan ko'rsatilayotgan Istanbul opa sizga alangalik salomlar, sizlarga salomlar aytib yubordilar. Alternativ o'zim amakimdan hayot ayyomlari yo'q, bizlar uchun ota bizday bo'lgan juda hurmatli insonni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari. Albatta bizlarni amakimizga sovg'a salomlar olib borsangiz, eng nozik sovg'alardan olib boring, esdalikda qoladigan yaxshi ajoyib sovg'alaringizdan olib boring. Nimagaki bizlarni amakimiz bizlarni qarindoshlar ichida eng yoshi ulug'lari, eng kattamiz, otamiz o'rniga otamiz, ko'p bo'lsa dadamiz desak bo'ladi. Shunga loyiq inson bizlarni amakimiz. Bizlar xohladikki amakim o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishib bersinlar, hayotda dard ko'rmasinlar. Mana shu men Izroilga yo'l olganimda menga amakim fotiha berganlar. Amakimni mana shu duolari bilan mana shu pandemiya sharoitlarida esonlikda omonlikda ishlab yuribmiz. Albatta amakimizdan boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Bir umr mana shu qul bo'lib xizmat qilishga amakimizga tayyormiz. Shunaqa yaxshi inson amakimiz deb sizga dunyodagi barcha yaxshi tilaklarni tilab, mana shuni ajoyib bo'lgan esdalik sovg'asini albatta qabul qilib olasiz. Oltmishinchi yoshlaringiz sizga muborak bo'lsin. Izroil jamoasidan sizga alangalik salomlar, sog'inchli salomlar. Albatta inobat xolasizlar. Inobat xola sizga ham mana shu amakimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin. Sizga ham mana shu jiyaningiz albatta Istamtosh opa ajoyib bo'lgan gullarni berganlar. Bitta gul biroz qarsaklar bilan qabul qilib olasiz albatta. Sizga gullar muborak bo'lsin. Mana shu opam aytmayaptiki, mana yangam bilanga gul olib borsangiz eng chiroylilardan olib boring. Nimagaki mana yangam bilan dunyoda yagona unaqa inson, unaqa bag'ri keng, shunaqa dilkash odam. Juda mahbublarni hurmat qilaman, oilalari bilan barchalarni hurmat qilaman. O'zi bir oilamizu, lekin man o'zim olisdaman, yiroqlandaman, bo'lolmay turibman. Shu sababli mana arzimas sovg'alarni albatta yetkazib qo'ying. Mana tog'ajonimga ajoyib bo'lgan dil izhorlarim bor, albatta shuni yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Rajab oy amaki, mayli desangiz, man shu opa sizga bo'lgan dil izhorlarni o'qib yetkazib qo'yardim. Qarib boshga bardosh tilayman, diydor uchun kunlar sanayman, har navkasga bosh egmayin deb amakijon sizdan duo so'rayman. Duoyingiz toshlarni yog'sin, ko'zimdagi yoshlarni olsin, yuragimga osoyish solsin. Amakijonim sizdan duo so'rayman. Navbatlar ko'p dunyoda, qara tuz sepishar ko'r sanalgan edi, shular ichida yuribman arang. Amakijonim sizdan duo so'rayman. Duo aylang topay halovat, hayotimga kirsin tarovat, ko'ksimdagi jonim omon. Amakijonim
jon sizdan duo so'rayman deb mana shunday joy qo'yganingiz xorlanda albatta siz uchun yozib bergandim. Qo'llar bo'sh bo'lsa guldirasiz sizlar bilan birgalikda albatta. Tavallud ayyordan tug'ilgan kunlar o'tmish ko'rsak sizga muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'ling shu yerda. Siz ishini bilashagan Madinangiz Amina o'yiniyam tavallud ayyordan ekanan qo'shaloq bayramlar. Qani shu qizchamiz, malikachamiz, prinsipchamizni olib keling. Ko'tarib ko'rtmoq. Prinsessa chamizga ham afajonlari ajoyib bo'lgan sovg'a salomlar berganlar. Aytiladiki aytiladiki bugun bizani jiyanimiz bir yoshlarni qatisha oldi. Bizani krasavitsamiz. Prinsessa chamizga ajoyib sovg'alardan olib qo'yganda mana shu ajoyib bo'lgan bir raqamli sharlar albatta Amina uchun albatta kuldirasiz qarsaklar bilan birgalikda. Mana shu opamlar aytdilarki, men jiyanimni ko'rganim yo'q hali, hayotda ko'rganim yo'q. Lekin men xohladimki, o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishib bo'lsin, kelajakda albatta yaxshi joylarga kelib bo'lsin. Nima yaxshi tilak bo'lsa dunyoda, barchasini mana shu jiyanimga tilayman dedilar. Xudo xohlasa kelajakda katta bo'lib, albatta ota-onasiga, bobojonlarga, onajonlarga xizmat qiladigan ajoyib qiz bo'lsin. Ota-onasi o'ylaganiday orzu qilganiday qiz bo'lsin. Xudo xohlasa kelajakda yaxshi bir oilaga kelin bo'lsin deb ajoyib bo'lgan. Mana shu yoshlarni qarshi oldi endi albatta chopib-chopib yurish kerak bo'ladi. Shu sababli chopib-chopib yurishiga ko'mak bo'ladigan ajoyib bo'lgan sovg'alarni olib kelganmiz. Albatta kuldiramiz qarsaklar bilan birgalikda. Biz yoshlarni boring bo'lsin. Izrail devorlaridan bittigina farishtachamizga alangalik salomdan, sog'inchli salomdan qolaversa, Rajabboyga bu hali hammasi emas, siz uchun yana bir arzimas sovg'amiz bor, mana shu o'zim nomimdan qolaversa, jamoamiz nomidan firmamiz logotipida tushirilgan ajoyib esdalik bankalari aynan siz uchun albatta qabul qilib olasiz. Bunga ham qo'llar bo'lsin, qarsaklar bilan birgalikda albatta. Yana bir bor taballuqqa yo'lda tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin, sog'u salomat bo'ling. Endi Rajabboy aka, men hurmat va ehtirom bilan mikrofonni sizga beraman. Mana shu olisdagi qizingizga, ya'ni jiyaningizga yaxshi tilaklarni, yaxshi niyatlarni sizdan eshitib qolamiz. Mana shu kamerada ko'rib o'tiribsizlar. Marhamat. Duo qilinglar. Nasiblar. Rahmat. Xudo kasbi qolat bo'lsin. Baraka bersin. Sog' salomat. Gashda. Sog' salomat didor didar xudo tuam umri daroz rizqi faron hamisha shodu xuram gardan ammo faqat duo sog' salomat gardan shuna shuna tiyar Elohim kishoy shikorat onatiya sovrafte salomat bet. Shini at koshe ni ata potom barase. Shumayam duktara brori. Tagi nevarova monda garde diloi. Mon bari. Shini at karafto she damu ni ata potom barase. Sok salomat garde. De rajdene tonki tabrik mkunem sad badare. Khudo to tagi umra bine diloi. Rahmat yaxshi tilaklarimizga hamroh bo'lsin. Sog'ol salomat bo'ling albatta. Tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortishdagi shartlarni uxlamasak, nimasidir gaplar bo'lib qoladi. Shu sababli rasmlaringizni tushirib, aynan sizlar uchun ajoyib bo'lgan tortdan olib keldik. Postda turgan shamlarni yoqib beraman. Endi Rajab bo'yamakki, mana shu shirindan shakar nagiringiz bilan birgalikda yaxshi tilaklar qilib to'chirib kelasiz. Xudo xohlasa, kelgusi tug'ilgan kuningizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib kelasiz degan umiddaman. Qolgan mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Sog'u salomat bo'ling. Endi shunday chiroyli bayramona damlarda albatta Rajabboyamaki, mayli desangiz, qarshi bo'lmasangiz, yaxshi qo'shib qo'yaylik, o'yin qilib qilaylik, bayram bayram deb bo'lsin. Mayli. Marhamat, yurak e'tiborlarni ham davraga taklif qilamiz, albatta o'yin qilib qilamiz. Marhamat. Mana
Assalomu alaykum aziz do'stlar. Davramizga xush kelibsizlar. Mana bugun singlimiz shu nimani tadbirni tashkil qilgan ekan. Bugun singlimizni ham tug'ilgan kuni, unga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Nima niyat qilgan bo'lsa, Xudo o'sha niyatiga yetkazsin. Bitta qizini huzurini ko'rsin, qizi oliy ma'lumotli bo'lsin. Xudodan tilagimiz shu. Mana ukamizni ham 64 yoshlari bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Bu kishiga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Bolalarni boshiga, bizlarni boshimizga sog' salomat bo'lsinlar. Nima yaxshi tilaklar bo'lsa, hammasini shu kishiga tilaymiz. Bu kishiga Xudo iloy umr bersin, faqat sog' salomat yursinlar. Nima tilak niyat qilgan bo'lsa, Xudo shunga yetkazsin. Faqat birinchidan sog'lik, ikkinchidan uzoq umr. Men kelin bilan qo'sha qarib bizlarni boshimizga omon bo'lsinlar. Nima tilak niyatlariga Xudoni o'zi yetkazsin. Davradagilarni hammalarini ham sog' salomatlik tilayman. Iloyim sog' salomat bo'lsin. Shu davramiz bultur qancha bo'lsak o'shandan ziyod bo'lib yana bu yil ham kelishingizni kutib qolamiz. تجربه کسات بدارید سمت دوستان بدار و کجاو میدارم سفرات به خطر شود گفتم هم سفرش به خطر شود چه زدم سفرش به خطر شود اولا چون تا نی پنش شد بیادم یک هم رو کن سات بدارید کن اکیم سات بدار اونجای دادید بس او سلامت گردن سر شمون با دختر گفتم هم سات بدار و دیرش دینی پکی یک شد توی هم سات و پنجو بدار ایلویم رحمت حرمت کده گیر و کجاو خیلی مونگی در روز بیست که فراخ تیاد تفره کن به خطر شد حولی کن به حولی توی که تیر توی هم این زیاده کدن رحمت اومد کده گیر بو کشم رحمت رحمت یخشی را گره بودیم یک نم در نم رخ بولی گلتون از بطر سزد کریزه در نمز کین گیسه کین گیسه یو که مهم از خد داریم ساق و سلامت بولید بچه ایغا گم میخوالن گم ازرائی دولیدن علیک علیک سلامنا ساقوچنی سلامنا یعنی شده چیرالی و بین مندن لنه البته تانخ سر مرخ رنگه بخورلن چیرالی خود رسمن گوله ایلی خب استالیک خولده خوله بیرسه اول استگی به خبا خوزیست یعنی جنیزگی بولمز مرخمت بیانده بینامه فتسسیه